Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod akademiyasining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda 2023-yil uchun eng so'nggi DTM namunasidagi test tahlilini ko'rib o'tamiz. Ushbu tahlil qilinajak testlar original namuna asosida tuzib chiqilgan, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, DTM test markazida testolog bo'lib ishlovchi kishi tomonidan namuna savol sifatida tuzilgan. Ushbu namunadagi, ushbu tipdagi savollar, shunga o'xshash savollar bu yilgi 2023-yil abituriyent testlarida tushish ehtimoli bor. Shuning uchun bu safar savollarni to'liq 18 ta grammatikasidan tashqari 12 ta reading matnini ham birgalikda ko'rib o'tamiz va bu 2023-yil uchun eng so'nggi test tahlili namunasi bo'ladi. Savollar nisbatan oson, buni ishlash qiyinchilik tug'dirmaydi albatta sizlarga. Buning uchun ko'proq bizda qisman bo'lsa-da test davomida ko'rib o'taylik, oxirida xulosa berib o'tamiz unday bo'lsa. Boshladik. 61-savol. Birinchi savol deb ketamiz. E'tibor bersangiz, play so'zi bor. Play so'zidan keyin kelgan musiqa asboblari qoidaga binoan Z aniq artiklini olishi kerak. Bu yerda to'g'ri javob The piano so'zi bo'ladi. Javobni belgilaymiz. Ikkinchi savol. Demak, biz xarita bilan ishlashimiz kerak. Ekranni biroz kichraytirib olamiz. Xaritani to'liq ko'rishimiz uchun. Kichraytirib oldik. Ana endi. Agar sizda xarita tini qochmaydigan bo'lsa, ushbu videoni HD formatga qo'yib oling. YouTube'da playlist, YouTube'da sozlamalar bo'limida video sifati degan joy bor. Ana o'sha yerni to'g'rilab olsangiz, sizga aniq tiniqlikda ko'rinadi. Demak, bizdan so'rabdi, PlayStation is. Politsiya mahkamasi qayerda? Politsiya mahkamasi mana bu yerda, riverni yonida turibdi. E'tibor berdiga, ko'rib bo'lgan bo'lsak, variantlarga qaraymiz. Xaritani ishlashda avvalo birinchi navbatda variantlarni ko'rib chiqishimiz kerak. A variantda aytibdi, on the corner opposite cafe. Kafeni qarama-qarshisidagi burchakda. Biz endi xaritadan kafe qayerdaligini topishimiz kerak. Kafe mana bu yerda, library'ni ostida, zona yonida turibdi. Kafeni qarama-qarshisidagi burchakda town hall bor xarita bo'yicha. Demak, bu javob xato. B variantda suzish havzasi va avtobus stansiyasini oralig'ida debdi. Demak, swimming pool mana bu yerda. South Street yonida swimming pool bor va o'sha ko'chaning so'ngida bus station bor. Demak, Palace Station bus station bilan swimming poolni oralig'ida joylashgan. To'g'ri javob ham B variant. Lekin qolganlarini ham ko'rib chiqamiz. C variantda mehmonxonaning yonida debdi. Mehmonxonani izlaymiz. Mehmonxona mana bu yerda Edward Streetdan tugash joyida mehmonxona bor, lekin mehmonxonani yonida Palace Station yo'q. U narigi ko'chada. D variantda burchakda car parkning qarama-qarshisi. Biz endi xaritadan car parkni topamiz. Xo'p, car park mana bu yerda ekan, swimming poolning qarama-qarshisi, lekin uning qarama-qarshisida burchakda swimming pool bor. PlayStation esa mavjud emas. Shunday qilib, to'g'ri javob xaritaniki B bo'ldi. Mana kattalashtirib ekranlarni ko'rsatamiz unda. Agar shunda ham tiniqligini oshira olmagan bo'lsangiz, PlayStation swimming pool bilan bus stationning oralig'ida, car parkning qarama-qarshi burchakda swimming pool bor. Xo'p, bizga yana nimalarni so'radi? Hotel. Hotelning yonidagi ko'chada department store bor, hotelga to'g'ri kelmaydi, chunki narigi ko'chada turibdi va bizga aytildi birinchi variantda kafeni yonidagi atrofda kutubxona va town hall bor. Bular to'g'ri kelmaydi ma'no jihatdan. Ma'no jihatdan emas, xarita jihatdan to'g'ri kelmaydi. 63-savol. Have you got any browsers? Sizda nechta aka bor? I have got two debdi. Mana bu two siga e'tibor qaratamiz. Two ni bildirgan so'zlar nandan keyin ot kelmaydi, lekin u 3 dan ziyod otga ishora qiladi. Demak, D xato. All 3 dan ziyod otga ishora qiladi. Bu ham xato. Bizda A variant va B variant bor. A variantda Azer 2 ta otga ishora qiladi, lekin degan joyi bor. U inkor gapda kelishi kerak. A B variant esa 2 otga ishora qiladi va u darak gapda ishlatiladi. 64-savol.
64-ci savol biraz çalkash savol. Bunga e'tibor qaratamiz. Apostrofistik qoidasiga ko'ra vaqtni, masofani va shunga o'xshash o'lchov birliklarini bildirgan so'zlar bilan apostrof es kelishi mumkin va bu narsa o'zbek tilida lik va ge qo'shimchalariga to'g'ri keladi. Masalan, qarang. Xo'p, 2 weeks holiday desam 2 haftalik ta'til degan bo'laman. Bunda apostrof esni qo'shishim kerak. Avariyat e'tibor bersangiz, to soni bor. To soni borligi uchun hours so'ziga s qo'shilgan. Qachonki so'zning oxiri otning oxiri s bilan tugasa, apostrof belgisining o'zi qo'yiladi va undan keyin ot keladi. Demak, avariyat har bir qoidaga mos tushadi. B variantda 2 soni qatnashgan, lekin aurga s qo'shilmagan. Demak, B variant xato. C variant 2dan keyin aur s qo'shilgan, lekin apostrof belgisi bo'lmaganligi uchun C variant xato. D variantda A bor, to hours bor. Agar mana shu tartibda kelsa, to hoursdagi s bo'lmasligi kerak, bu numerals qoidasi bo'ladi. Numerals qoidasiga ko'ra D variant xato. 65-savol. Matchdan keyin qiyosiy sifat keladi ingliz tilida. Bu yerda nearer ham, more nearer ham javob to'g'ri, lekin birlamchi o'laroq biz C variantni to'g'ri javob deb olamiz. More nearerni ham belgilasak bo'ladi, lekin birinchi navbatda nearer variantini olishimiz kerak, chunki u ustun. 66-savol. Buyruq gaplaridan keyin keladigan savol zamon present continuous zamoni bo'ladi. Bu yerda qoliplar orasidan present continuous deymiz, u ham bo'lsa A variantda bor. 67-savol. 67-savolda Englishmaning gapning egasi Jonsiz, Jonsiz ega bo'lganligi uchun gap majhul nisbatda bo'lishi kerak. Pul birlikda, birlikka nisbatan bo'lganligi uchun is not accepted qilamiz. Nega A variant xato? Chunki u aniq nisbat. Nega C variant xato? Chunki u aniq nisbat. B nega xato? Bu majhul, biroq mani birlik sanalmaydigan ot arning ishlatilishi esa xato. Keyingi savolga qaraymiz. 68-savol. Instead so'zining predlogi of bilan keladi. Agar undan keyin fe'l kelsa, ing shaklida bo'lishi kerak. 69-da ifli gapning ikkinchi qismi would bo'lsa, keyingi birinchi qismda qaysi shaxs bo'lishidan qat'iy nazar hammasiga were bo'lishi kerak. 70-savol. Xo'p, bu yerda modal fe'llar qoidasi, modal fe'llar asosan tarjima ustun bo'ladi. Ma'nosiga ham e'tibor qaratamiz. Bu yerda ruxsat so'rash ohangida kelganligi uchun meni tanlayman. Should kerak degani must majburiyatdagi kerakni ifodalaydi. Outni esa to'si yo'qligi uchun u xato hisoblanadi. 71-savol. Home bilan keladigan predlog bittaga bitta, u ham bo'lsa at predlogi. Buni o'ylab o'tirish shart emas. 72-savolda imperativ, ya'ni buyruq gapning to'g'ri yozilgan shaklini topishimiz kerak. Buyruq gap A variantda ver bilan boshlangan, so'roq almashi bilan boshlangan buyruq gap bo'lmaydi, u so'roq gap bo'ladi, xato. B variant fe'l bilan boshlangan, demak to'g'ri. C variant yordamchi fe'l, D variantda yordamchi fe'l qatnashgan, bular buyruq gapni hosil qilmaydi. Buyruq gapni hosil qiladigan asosiy narsa ingliz tilida bu gapning avvalida fe'lning kelishidir. Aytishingiz mumkin don't bilan bo'lishi ham mumkinki deb, don'tdan keyin ham fe'l keladi. Bu holatda ham u buyruq gap hisoblanadi. Bu yerda alohida to'xtalib o'tirmaymiz, chunki oson mavzu. 73-savol. Reported speech. Reported speechda so'roq gaplarini report qilishimizda so'roq gapni darak gap qolipiga o'zgartiramiz. Birinchi qoida. Ikkinchi qoida zamonni orqaga suramiz va uchinchi qoida muallif gapining kesimiga e'tibor qaratamiz. Asked o'tgan zamonda va biz zamonni bitta orqaga surishimiz kerak. Xo'p, A variantga qaraymiz. So'roq gap qolipi o'zgarmagan. B variantga qaraymiz. So'roq gap qolipi o'zgargan tursin. C variantga qaraymiz. C variantda mana bu yerda like degan narsa like'ga o'zgarib qolgan. Mana shu jihatdan xato. D variantda ham xuddi shu xato takrorlangan. Demak, 73-savolning to'g'ri javobi bu B variant bo'ladi. 74-savol. Gapda xato berilgan so'zni aniqlashimiz kerak. National music to'g'ri, chunki national sifat music ot, otdan oldin sifat keladi. Conservator in Tashkent shaharlarga nisbatan in predlogi keladi. Endi openga e'tibor beramiz. Gapda egani aniqlab olishimiz kerak.
Mana bu yerda National Music Conservator degan söz var. Bu birlikte kelgan, birlik ot bilan kelgan fe'l birlik formada turishi kerak, lekin open sözü ko'plik formada kelgan. Shunga ko'ra noto'g'ri belgilangan söz, ya'ni yoki noto'g'ri berilgan söz bu. Üçüncüsü bo'ladi, ya'ni open. Etsga kelsak, ets to'g'ri, chunki conservator birlikda birlikka nisbatan o'z egalik aniqlovchi almashuv o'laroq ets ishlatilgan. 75-chi savol. 75-chi savolda negatif ma'noli so'zni topishimiz kerak. Kind mehribon buni tarjimadan chiqaramiz. Open hearted ochiq ko'ngil, liar aldoqchi, truthful haqiqatgo'y. Demak, bu yerda salbiy ma'noga salbiy bo'yoqdir so'z liar aldoqchi so'zi. Keyingi so'zni sinonimini topishimiz kerak. Hairdresser sartarosh, bu barber bo'ladi. Bunun için insanda lug'at baza bo'lishi kerak. Keyingi so'zda biz definition'ni topishimiz kerak. Demak, to shine so'zi charaqlamoq degani. Yorqinlik bermoq, bu to make light bo'ladi. İki bor bo'lgan variantni belgilaymiz. U B variantda bor. Demak, B variantda ustidan to'g'ri javob deb kiritamiz. In this picture two girls are. Ushbu suratda ikkita qiz nima qilyapti? Ko'ramiz. Maysal üstüne oturuptu. Diving into the water. Suge şunga yaptı. Yok, bunlar suge şunga mı yaptı? On the river. Daryo'da. Daryo'da hamimiz. Daryo'nun yanında oyna yaptı. Oyna mı yaptı? Bunlar şuncaki maysal üstüne oturuştu. Demek biz A variantı belgeleyimiz. 79. savol. Hiç kaçın örgenişten toxtama. Çünkü hayat örgenç... Hayot hech qachon to'xtamaydi A variant. Sening biliming oshadi B variant. Hayot senga hech qachon o'rgatishdan to'xtamaydi D variant. Hayot chiroyli. Ma'no jihatdan sen hech qachon o'rganishni to'xtatma, chunki hayot senga o'qitishni hech qachon to'xtatmaydi bo'ladi. Ana endi matnlar qismiga o'tamiz. Matnlarda ishlashda asosiy mezon birinchi navbatda matnni to'liq tarjimasi bilan tanishib chiqishimiz kerak. So'ngra savol ishlashga o'tamiz. Birinchi ishlatiladigan asosiy usul ham mana shundan iborat. Savolni o'qib olib, keyin matndan qidirish bu vaqtni zoya qilish demakdir. Matnni tushunganingizcha o'qing. Tushunmagan so'zlaringiz qolsin. Hozir birgalikda matnni tarjimasini ko'rib o'tamiz. Xo'p, sevimli shahzoda dar hovuz bo'yida malika ekan. Güzel malika havuz boyida o'tirdi ve ayiq haykalchasi bilan o'ynadi. To'satdan u uni tushirib yubordi. U yumalab ketdi. Chesetni bilmadik, u yumalab borardi ve suvga quladi ve u malika yig'lashni boshladi. Katta xunuk qurbaqa undan so'radi. Nima uchun yig'layapsan? Malika aytganidan so'ng qurbaqa dedi. Men senga haykalingni olib kelib beraman. Sen mana shu qilgan yaxshiligim evaziga nima berasan dedi. Men senga oltinda haq to'layman dedi malika, lekin qurbaqa buni rad etdi. Men sening kravatingda uxlashni xohlayman va men seni tongda yuzingni o'pib qo'ymoqchiman. Malika o'yladi. U suvsiz yasholmaydi. Men o'ylaymanki, va'damni bajarishga ehtiyoj sezmayman. Qurbaqa suvga sho'ng'idi va birmuncha vaqtdan keyin haykalchani olib chiqdi. So'ng malika haykalchabla yugurib ketdi. Keyin qurbaqa saroyiga bordi. Malika va'dasini qirol malikaga va'dasida turishini aytdi. Qurbaqa saroyiga borgan malikaga qirol va'dasida turishini aytgan. Xo'p, bu narsa malikani kayfiyatini buzdi. U qurbaqa bilan bir yostiqda uxlashga ijozat berdi. Oxir oqibat tongda u qurbaqani o'pdi. To'satdan qurbaqa yigitga aylandi va u dedi: "Men xorijiy qirollikdanman. Yoshligimda bir zolim yalmog'izni xafa qilib qo'yganman. U meni keyinchalik qurbaqaga aylantirib qo'ydi." Malika undan so'radi: "Can I be your bride? Stay with you forever." Sening malika, sening rafiqing bo'lsam maylimi, sen bilan birga qolsam maylimi? Lekin shahzoda aytdi: "Yo'q, sen meni ranjitding, sen va'dangda turmading." Hikoya tugadi. Endi biz savollarga o'tamiz.
Hikaye hakkında nima doğru? Yani umumiy xulosa olishimiz kerak. A variantda yigit zolim yalmog'izdan g'azablandi. Hikoyaning asosiy mazmuni bu haqda ketmayapti. Asosiy mazmun boshqa narsa haqida ketyapti. Buni chiqarish uchun matnning umumiy mazmunini bilishimiz kerak. B variantda insonlar ko'ringanlaridek emas. C variantda nima uchun shahzoda kelinni o'zga o'lkadan qidirishi kerak va D variantda yaxshilikning evaziga qilingan qanday qilingan va va'dani saqlash bo'lyapti. Bu yerda hikoyaning asosiy mazmuni insonlar ko'ringanidek emasligi haqida bo'lmoqda. Bu to'g'ri javob B variant bo'ladi. Ana endi mana shu yerda tahlil qilib beramiz. Nega A variant bo'lmadi? Chunki yigit zolim yalmog'izdan achchiqlanganligi, undan g'azabi kelganligi umumiy mazmun emas, umumiy mazmun boshqa yerda. C variant nimaga bo'lmadi? Chunki u yerda ham umumiy mazmun yo'q. B bilan D to'g'ridek ko'rinadi. Ana endi e'tibor bering. Malika va'da berdi, va'dasi turmadi. Qurbaqa shahzoda bo'lib chiqdi, ya'ni insonlar ko'ringanlaridek emasligi mazmunan hikoyada tasvirlangan. A D variantda va'dani saqlash kerakligi haqida aytilgan. Bu yerda asosiy mazmun va'dani saqlash kerakligini emas, ya'ni xo'p, tashqi ko'rinishga qarab baho bermaslik to'g'risida ketmoqda. 81-savol. Qurbaqa go'zal malikadan so'radi. Nimani so'radi? Undan tongda yuzidan o'pib qo'yishini so'radi. B variantda kayfiyat yomon yaxshiroq bo'lishini so'ramadi. Xo'p, qurbaqa malikadan kaptuvchani olib chiqishni so'ramadi. C variantda va unga saroyda yashashga ruxsat berishini so'ramadi. Aksincha bir kecha qolishi va o'sha ishni bajarishini so'radi. Bu matn ham g'alati ekan. O'zim g'alati bo'lib ketyapman chunki 82 favor so'zining ma'nosi nima? Bu yerda favor yordam ma'nosida kelgan matnda helpni belgilaymiz. 83-savolda quyidagilarning barchasi to'g'ri, bittadan boshqa. Demak, biz bitta xato javobni topishimiz kerak. Demak, King made the prince keep her promise. Qirol malikadan va'dasi turishini talab qildi. Bu to'g'ri. Qirol malikadan va'dasi turishini talab qildi. Matnda kelgan. B variantda malika shahzodadan so'radi, u uning rafiqasi bo'lishini va u bilan abadiy qolishini. Malika qurbaqa shahzodaga aylangandan keyin malika bu haqda so'radi. Demak, bu matnda bor, to'g'ri. C variant. Malika chesitni bilmadik. U hovuzga tushib ketguncha menimcha un bilan o'ynadi bo'lsa kerak. Bu ham matnda bor. Qurbaqa xo'p, shahzodaga aylanishida malikadan shahzodaga aylanish orqali malikadan ko'ngli qoldi. Mana shu joyda xato ketyapti. Malikadan ko'ngli qolishining sababi qurbaqani uni mensimaganligida bo'ldi. Shahzodaga aylanganligi sababidan emas. Shunga ko'ra D to'g'ri javob. Asli mazmunan xato, lekin to'g'ri. Chalkashib ketdingiz-a? Are the following are true except degan joyda e'tibor beramiz. Agar matnda berilgan variantlar 3 ta to'g'ri, 1 ta xato ma'lumot bo'lsa, 1 ta xato ma'lumot to'g'ri variant. Agar matnda 3 ta xato ma'lumot berilgan bo'lib, 1 ta to'g'ri ma'lumot berilgan bo'lsa, 1 ta to'g'ri va o'sha fikr to'g'ri sifatida olinadi. Yana bir marta takrorlayman. 3 ta xato, 1 ta to'g'ri, 1 ta to'g'ri, to'g'ri. 3 ta to'g'ri, 1 ta xato, 1 ta xato, to'g'ri. Chalkashib ketmadingiz degan umiddaman. Agar 3 ta to'g'ri bo'lib 1 ta xato bo'lsa, xato to'g'riga olinadi. 3 ta xato bo'lib 1 ta to'g'ri bo'lsa, to'g'ri to'g'riga olinadi. Menimcha chalkashdingiz. Xo'p, keyingi matn. Tezlikda tarjima qilamiz. Many people think the English found out about curry from people in India in the 1600s. 1600 yillarda Hindistondagi odamlardan ko'p insonlar o'ylashadiki, inglizlar 1600 yillarda Hindistondagi odamlardan kari ovqatini pishirishni o'rgangan. Aslida boy ingliz insonlari Britaniya kemalari Hindistonga sayohat qilishidan 100 yillarcha burun kari ziravorlari bilan qilingan ovqatlarni iste'mol qilishgan. Boy ingliz Richard I qirolligi davrida boy ingliz xonadonlaridagi oshpazlar
ushbu kari ovqatini pishirishgan va darhaqiqat kari 1377 yil orqaga qaytsak, ingliz tili taomnomasidan o'rin olgan. Pitsaga kelsak, bu ovqat birinchi marta Eronda tayyorlangan. Eronliklar yumaloq, yassi pishloqli nonni 500-yinchi yillarda yeyishgan va bu narsa qariyb Italiyaning Napol shahrida pizza tayyorlanishdan 1000 yil oldingi davrga to'g'ri keladi. Aslida va nihoyat gamburger ortidagi sirga e'tibor bersak, ko'p insonlar gamburgerni Amerika ovqati deb bilishadi, lekin ba'zi bir hikoyalarga e'tibor qaratsak, gamburger Germaniyaning Hamburg shahridan kelib chiqqan deb ishoniladi. Germaniyalik Otto Kask birinchi marta 1891 yilda gamburgerni ixtiro qildi. Oradan 4 yil o'tib esa germaniyalik sayyohlar bu gamburgerni Amerikaga tanishtirdi. Xo'p, ovqatlarning qanday kelib chiqqanligi emas, ularning ta'mi muhim. Ya'ni ular mazali, shuning uchun hoziroq sevimli ovqatingizni oling va ishtaha bilan rohatlanib yeng deyilibdi matnda. Endi savollarni ishlaymiz. Matnning asosiy mazmuni nima? Curry was created in England. Curry ovqati Angliyada yaratilgan. Bu narsa xato ma'lumot, chunki matnda curry ovqatini Hindistonda yaratilganligi haqida aytildi. B variantda tanangizga yordam beradigan ko'pgina ovqatlar deyildi. Bu yerda tanaga yordam beriladigan ovqatlar haqida gap ketmayapti. Ovqatlarning kelib chiqish tarixi haqida gap ketyapti. C variantda odamlar fast foodlarni uzoq vaqtlar oldin yaratdi debdi. Demak, bu yerda fast food haqida gap ketmagan. Gamburger bilan chalkashtirishingiz mumkin, lekin asosiy mazmun fast food haqida gap ketmayapti. D variantda esa ovqatlar haqidagi ajabtovur faktlar. Asosiy mazmun ham shu haqida. To'g'ri javob D variant bo'ladi. 85-savol. 1400-yinchi yillarda Britaniya kari ovqati haqida nima to'g'ri? A variantiga e'tibor bersak, ovqatda go'sht bo'lmagan, go'sht bo'lish bo'lmasligi haqida matnda ma'lumot kelmadi, demak xato. B variantda ziravorlar qimmat bo'lgan. C variantda odamlar maxsus kunlarda kari ovqatini yeyishgan, bu haqda matnda ma'lumot kelmadi. D variantda britaniyalik suzuvchilar kari ovqatini birinchi tayyorlashgan. 1400-yinchi yillarga e'tibor bersak, xo'p, mana bu yerda 1377-yinchi yillarga e'tibor bersangiz, wealthy English families tayyorlagan. Boy ingliz xonadonlari tayyorlaganiga qaraganda, oddiy oilalar qilmaganligiga qaraganda, demak bu boyvachchalar ovqati va narx ham shunga yarasha qimmat bo'lgan bo'lishligi mumkin. Shunga ko'ra to'g'ri javobni biz B variant deb olamiz. Nega demas? Chunki Hindistonga Britaniya suzuv dengizchilari borishidan 100 yil oldin ingliz boy xonadonlarida kari ziravorlarda ovqat qilinganligi ma'lumoti keldi. Yoki matnni o'sha joyini belgilab ko'rsamiz, masalan. Xo'p, qayerga qolib ketdi? Mana bu joyda. Yo'q, bu yerda emas ekan mana. Hundreds of years before British ships traveled to India degan joyda. 86-savol. Forslardan nepalliklar nimani o'rgandi? Xo'p, pizza tayyorlashni albatta, chunki birinchi navbatda forslar tayyorlab boshlashgan bu taomni. O'zbekiston haqida 8 qiziqarli fakt. Savollarga o'taylik, matnni to'liq tarjima qilib o'tirishga vaqtimiz yo'q. Xo'p, o'zbek an'analariga ko'ra nima to'g'ri? Turning bread upside down will bring good luck. Degan joyga e'tibor qaratamiz. Nonni orqasiga o'girish baxt keltiradi deyilibdi. Matnni e'tibor bersak, xo'p, qay tarafda qolib ketdi? Turning bread upside down will bring you bad luck. Good luck va bad luck bu yerda nomutanosib, shunga ko'ra A variant xato. B variantda eng hurmatga sazovor bo'lgan mehmon ostonada o'tiradi debdi. To'rga o'tish kerak, buni matnni o'qimasdan ham bilamiz. O'zbek urf-odatlari C variantda erkak va ayol bir-biri bilan qo'l berib ko'rishishadi. Bu narsa ham o'zbek urf-odatlariga to'g'ri kelmaydi. Xo'p, mana bu yerga e'tibor bering. Qo'l berib ko'rishish ikki erkak o'rtasida bo'lsa maqbul deyilgan. Bu yerda erkak ayol haqida gap ketmayapti. Aksincha mana bu yerda aytilyapti. Woman is by bowing to her raise your right hand present of your heart. Ayollar esa qo'lini o'ng
ko'ksiga qo'ygan holatda egilib salom berishadi. Demak, bu narsa qo'l berib ko'rishish ham o'zbek urf-odatlariga mos emas va to'g'ri javob D qoladi. Muruntov O'zbekistondagi eng katta oltin zaxiralaridan biri. Bu narsa matnda kelganmi yo'qmi, endi esa ko'ramiz. Muruntov, mana bu yerda gapning o'zi kelgan. Muruntov gold mine is one of the largest open pit gold mines. Mana shu yerga ko'ra D variant to'g'ri bo'ladi. Keyingi savolga qaraymiz. Xo'p. 88-savol. Matnga ko'ra ikkinchi landlocked country nima? Ya'ni dengizga chiqish imkoniyati yo'q bo'lgan mamlakat. Buni matndan izlaymiz. O'zbekiston ikki dengizga chiqish imkoniyati yo'q bo'lgan mamlakatning biri. The other one is Liechtenstein deyilibdi. Menimcha bu Liechtenstein davlat nomi ismi kelmadi xolasi. Luxemburg bo'lishi mumkin balkim. Balkim adashayotgandirman. B variantni belgilaymiz. Chunki matnda aynan o'zi kelgan. Unique so'zining ma'nosi nima? Unique yagona degani found in everywhere. Hamma yerda topiladi ma'no to'g'ri kelmaydi. Made of wood. Yog'ochdan yasalgan to'g'ri kelmaydi. Special maxsus. Bu ham to'g'ri kelmaydi. Unique yagona private xususiy. Maxsus degani to'g'ri keladi. Matnga ko'ra Toshkent metrosini tarkibida emas. Matnni topamiz, Toshkent metrosini izlaymiz. Mana bu yerda Toshkent Underground features dan kelgan joyga e'tibor beramiz. Chandelier, marble, pillar, ceiling, granite, engraved metal degan joylarga e'tibor qaratamiz. Mana shu yerdan yo'q bo'lgan variantda to'g'ri javob sifatida olamiz. Engraved metal bormi yo'qmi deymiz. Engraved metal bor, ketdi demak, bu variant xato. Marble pillars izlaymiz. Marble pillars bor, demak bu ham xato. Gold mines izlaymiz. Gold mines belgilangan joyda yo'q, demak bu to'g'ri javob. Granitni ham ko'rib qo'yamiz ko'ngil xotirjamligi uchun. Xo'p, granit bor. Demak, 3 ta bor, 1 ta yo'q, 1 ta yo'q to'g'ri bo'ldi. Shunday qilib bugungi test tahlilimiz va 2023-yil uchun eng so'nggi test tahlili o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga ushbu video manzur kelgan bo'lsa, video ostidagi like tugmachasini bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Barcha abituriyentlarga omad yor bo'lsin, barchangizga eng zo'r joylarda o'qishlik nasib etsin. Sizlar bilan kelgusi yil ko'rishguncha xayr, e'tiboringiz uchun rahmat. Sizning o'qishga kirishingizda yoki ma'lum bir bilimingizni oshirishda xizmatimiz tegayotganligidan bag'oyat shodmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.